Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar, tinglovchilar. Abituriyentlar uchun mo'ljallangan ushbu video darslarimiz davom etadi. Eslatib o'tamiz, video darslarimiz matematika instituti, ya'ni Romanovskiy nomidagi matematika instituti hamda Akademik Qorniyoziy merosi ilmiy metodik markazi hamkorligida tashkil etilgan bo'lib, har bir video darsga taalluqli bo'lgan. Bu narsani aytishdan zerikmayman, chunki kimdir faqatgina misol ishlab ko'rsatyapti, boshqa qilyapti, bizga mustaqil uy ishi yo'qmi deydigan bo'lsa, alohida ta'kidlab o'tyapman. Demak, har bir darsga taalluqli bo'lgan uy ishi, test azohda bu hammasi. Test materiallari maznet.uz portaliga yuklab borilmoqda. O'sha yerdan topishingiz mumkin. Javoblar ham bor. Endi bir kami ishlanishini ham iloji bo'lsa ishlab berishni ham qilib bersangiz, ishonsa qolmaydi abituriyentlarga. Faqat o'qib o'rganish qoladi, xolos. Ha, shu o'zi o'qishni ham iloji bo'lsa o'zimiz o'qib bersak-a. Xo'p, o'zi ovoz yozilyapti Zohid aka. Yaxshi. Demak, hazil bilan keyin o'tgan darsda biz demak, sinus teoremasini aytdik va kosinus teoremasini boshlab qo'ydik. Misol ishlamagandik menimcha, to'g'rimi? Ishlavdikmi, eslolmayapman-u. Lekin bir eslatib o'taman, kosinus teoremasi nima haqida edi? Bu demak, ixtiyoriy burchakli, ixtiyoriy uchburchak uchun, ixtiyoriy uchburchak turi. Ya'ni ixtiyoriy degani biz uchburchakni tomonlarga ko'ra shu turga, burchaklarga ko'ra shu turga bo'lganmiz. Ixtiyoriy bittasiga o'tadi, qaysi bo'lsa ham. ABC uchburchak berilgan bo'lsin. Demak, mos ravishda alfa burchak, buni beta burchak, buni gamma burchak deydigan bo'lsak, B tomon B burchak qarshisida, A tomon A burchak qarshisida va bu C tomon. Demak, kosinus teoremasi quyidagicha. Masalan, A tomonning kvadrati qolgan ikki tomon kvadratlari yig'indisidan shu tomonlar ko'paytmasining qarang, buni yana bitta unaqa, bitta bunaqa yozdim. Ikkalasi ham bor lekin. Ko'paytmasini ular orasidagi burchak, shu tomonlar orasidagi burchak yoki boshqacha aytganda A ning qarshisidagi burchak kosinusiga ko'paytmasining ikkilanganini ayirganingizga teng. Demak, ixtiyoriy tomon A, B, C larni joyini almashtirib, ixtiyoriy ko'rinishda mana bunday topish mumkin. Masalan, misol 6 ning qarshisidagi xo'p, uchburchak 5 6 7 mi? 5 6 7. 6 ning qarshisidagi burchak. Masalan, mana shu alfa burchakni toping deb so'rayapti. Xo'p. Demak, formulaga ko'ra 6 ning kvadrati barobar 5 ning kvadrati plus 7 ning kvadrati minus 2 ko'paygan 5 ko'paygan 7 ko'paygan kosinus alfa. Mana hammasini yozib oldik. Bitta kosinus alfa noma'lum xolos, qolgan hammasini hisoblash kerak, to'g'rimi? Xo'p. 5 ning 25, 25 ga 49. Qancha bo'ladi? 71 mi? 71. Ha, 25 bu 49, uzr, 74. 74, 74 dan 36 ni ayirsak 38. 38. Demak, bu yeri 14. 14 kosinus alfa teng. Uzr, nima 14 dedim. 75 ga bo'laman deb xayolda. Xo'p, bu yog'i necha edi? 38 mi? Demak, kosinus alfani topar ekanmiz. Kosinus alfa barobar 38 taqsim 70. Endi mana shu yerda bizni kosinusini toping deb so'rash mumkin yoki burchakni toping deyish mumkin. Har holda kosinusini topsak, burchakni ham topa olamiz. Bu o'tkir burchak bo'ladi. Nega? Kosinusi musbat chiqdi. Kosinus musbat chiqdi, to'g'rimi? Kosinus musbat chiqqandan keyin, demak, shunchaki buni ark kosinus 38 taqsim 70 ko'rinishda yozish mumkin. Xohlasangiz ikkiga qisqartiring, mayli. 19 taqsim 35 deb. Keyin aytgan edikki, kosinus teoremasini yaxshi tatbiqi bor. Bu uchburchakni tomoniga ko'ra turini aniqlash. Yoki tomoniga debman. Burchagiga ko'ra turini aniqlash, to'g'rimi? Ya'ni mana bunday xossaga ega. Eng, demak, uchburchak tomonlari agar quyidagicha bo'lsa, ya'ni eng katta tomon C deb oladigan bo'lsak, undan keyingi kattalikni B, eng kichkinasini A deydigan bo'lsak, esangizda bo'lsa, uchburchak bo'lishligi uchun o'zi aslida eng katta tomoni qolgan ikkita tomon yig'insida qattiq kichkina bo'lish kerak. Endi biz uchburchakligini bilganimiz uchun bu har doim bajariladi deb faraz qilaylik. Turini aniqlashlik uchun mana bu tengsizlikka qarash kerak. C kvadrat bilan, demak, eng katta tomonning kvadrati bilan qolgan ikki tomon kvadratlarini solishtirish kerak. Agar C kvadrat katta bo'ladigan bo'lsa, bu holda bu o'tmas. Nega desa, chunki qaranglar, ya'ni joyini almashtirib yozib qo'yibman. Mana bu yerda kosinusni qiymati manfiy bo'lishga to'g'ri keladi. Demak, o'tmas burchakni. Agar tenglik bo'lsa, to'g'ri burchakli. Agar c kvadrat kichkina bo'lsa, o'tkir burchakli bo'ladi. Mana uch burchakni turini, demak, burchagiga ko'ra aniqlashni kosinus teoremasi yordamida aytishimiz mumkin. Xo'p.
5'te kesme birliğinde yaptı. 2, 3, 4, 5, 6. Hop. Uzunluk 2G, 3G, 4G, 5G ve 6G teng bo'lgan kesmeler birliğinde. Şurada neşte teng yolda bo'lmagan. Uçmak burçları uçmayacak. Endi bir ortası teng yolda bol olmaydı. Çünkü hemen har xil bo'lyapti. Onun için biz ne qilishimiz kerak? Uçmak burçları. O'tmas burchak yasash kerak, to'g'rimi? Endi birinchi navbatda aslida qaysi-qaysilardan uch burchak yasash mumkinligini ajratib olsak ham bo'ladi. Birinchi navbatda, masalan, agar bitta burchagi bitta tomoni 2, ikkinchi tomoni 3 bo'lsa, uchinchi tomon 5, 6 bo'la olmaydi. Uch burchak tengsizlikka ko'ra. Demak, birinchisi 2, 3, 4 degan uch burchak hosil bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, bitta tomoni 2, ikkinchi tomoni 4 bo'lsa, keyingisi istasa faqat 5 bo'lishi mumkin, 6 bo'la olmas ekan. Bitta tomoni 2, keyingisi 5 bo'lsa, demak 6 bo'ladi majbur, to'g'rimi? Chunki takrorlanmaslik uchun. 2 bilan tugadi. Endi 3 bo'lsa, 3 bilan 2 bo'lmaydi, 3 bilan 4. 3 bilan 4 bo'lganda, demak bu 5 bo'ladi. 3 bilan 4 bo'lganda 6 ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Xuddi shu gap. 3 bilan 5 bo'lganda 6. O'zi nechta uch burchak yasash mumkin degan savolga javob beryapmiz aslida. Xo'p, to'xtang. 3 4 ketdi, 3 5 ketdi, 3 tugadi-da uje. Demak, keyingisi 4 5 6 mi? Demak 1 2 3 4 5 6 7 ta. O'zi bu nechta sonli? 5 ta. 5 tani 3 ligini ajratib oladigan bo'lsak, o'zi nechchi bo'ladi bu? 10 ta bo'ladi. 10 tani ichidan mana bu 7 tasida 3 burchak hosil bo'lar ekan. Bular 3 burchak hosil bo'ladigan uchliklar. Shularning ichidan qaysilari nima dedingiz? O'tmas burchaklik. Men bittasini olib tashlayman. Mana bu istaganda bo'lsa misr uch burchagi. 2, 3, 4 bo'lmayapti, 2, 3, 5 bo'lmayapti. Ya, uzr, 2, 3, 4 emas, 2, 3, 5, 2, 3, 6 bo'lmayapti. 2, 4, 6 bo'lmayapti-da, yana bor-da, 2, 4, 6. Tenglik bo'lib qolsa, u anaqa bo'lib qolardi-ku, ismi shu. Mana bu misr uch burchagi, bu to'g'ri burchak uch burchak. Buni aniq ayta olaman. Endi qolganida haligini hisoblash kerak. Kichkina tomonlar kvadratlari yig'indisi. 2 ning kvadrati plus 3 ning kvadrati. Va so'roq 4 ning kvadrati. Erinmasdan shuni yozib chiqaylik, keyin hisoblab olishadi. So'roq 5 ning kvadrati. Bunisi 2 ning kvadrati plus 5 ning kvadrati bu 6 ning kvadrati. Buni ma'lum. 3 ning kvadrati plus 4 ning kvadrati katta kichikligini bilmay 6 ning kvadrati. Xo'p, 3 ning kvadrati plus 5 ning kvadrati bu nechchi? 6 mi yana? Xo'p, bu 4 ning kvadrati plus 5 ning kvadrati va 6 ning kvadrati. Ana endi so'roqni o'rniga joylashtirib chiqamiz. 4, 9, 13 bu nechchi? 16. Bu mana bu, bunaqasiga tengsizliklar qo'yib chiqaylik, ha? Bu ham shunday, ha? Xo'p. 25, 4, bu ham shunaqa. Xo'p. 3, 4 bu ham. Xo'p. 25 ga 9 36. 36 bo'lsa bu kichkina bo'lyapti, bu ham. Hammasi o'qib qolyapti. Hozir 4 5 bo'lsa bu 16, 16 25, bu katta. Demak, endi qaranglar, mana bu to'g'ri burchakli 1 2 3 4 5. 5 tasi o'tmas burchakli ekan, bittasi o'tkir burchakli ekan va bittasi to'g'ri burchakli ekan. Xo'p. Bo'ladi, ko'rsingiz. Misolmi? Ko'rsinglar, teoremasini o'zi aslida qo'llashga doir misollar yaxshi ishlash mumkin. Masalan, uchta tomoni berildi, bitta burchakni so'radi. Yoki ikkita tomon va orasidagi burchak berilgan bo'lsa, uchinchi tomonni topish. Endi biz buni hammasini bittada beradigan iloji boricha misollar yozishga harakat qilamiz. Qani zohdagi misol ish qanaqa? Xo'p. Tomonlari ayırması 5 ga teng bo'lgan. Arifmetik demak quyidagicha o'tkir burchakli uch burchak berilgan, tomonlari ayırması 5 ga teng bo'lgan arifmetik progressiya tashkil etar ekan. Demak, bitta eng kichkinasi x bo'lsa, keyingisi x plus 5, keyingisi x plus 10 bo'ladi, to'g'rimi? Uch burchakning kichik tomonini eng kichik qiymatini. Demak, minimum x ni toping. X ning eng kichkina qiymati qanchaga teng deb so'rayapti, to'g'rimi? X ning butunligi ham bor. Demak, x ni butun sonligi ham bor. Mana shartimiz. Uch burchak, o'tkir burchakli uch burchak berilgan, tomonlari yig'in ayirmasi 5 ga teng bo'lgan arifmetik progressiya tashkil etadi.
En kichkina tomon, demak, tomonlar butun sonlar va o'sha en kichkina tomonning en kichik qiymati necha bo'lishi mumkin degan savol berildi. Demak, tabiiyki, en katta tomon bu x plus 10. X plus 10 ni kvadratini hisoblashimiz kerak. Keyin x ni kvadratiga x plus 5 ni kvadratini qo'shib, mana bu ikkita qiymatni solishtirishimiz kerak. O'tkir burchakli bo'lganligi uchun, demak, en katta tomonning kvadrati kichkinaroq bo'lishi kerak. Mana shu tengsizlikni ishlashimiz kerak. Ochib o'radigan bo'lsak, qavsning bittadan x kvadratlar ketadi. Xullas x kvadrat bo'ladi. Bu 10 ta bo'ladi. Bu keladi minus 10 ta bo'lib qoladi. X. Tak, plus 25 bu 100. 75 mi? 75 katta nola? Demak x necha? X minus 15 ha? Ha, to'g'ri. Mana shunday ekan. Demak bu ajralganiga ko'ra minus 5 u 15 to'ppa to'g'ri. Demak katta bo'ladigan bo'lsa minus cheksizdan hozircha tengsizlik ishlayapmiz. Minus 5 gacha 15 dan plus cheksizgacha to'g'ri. Lekin bu x nima edi? Uchburchak tomoni edi. Uchburchak tomoni minus bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun olib tashlaymiz. Mana bu tomoni qolyapti. Demak uchburchakning eng kichkina tomoni o'zi 15 dan katta ixtiyoriy son bo'lishi mumkin, lekin masalaning shartiga ko'ra u butun son. 15 dan katta bo'lgan butun sonlar ichida eng kichkinasi 16, demak x ni minimumi 16 ga teng deb xulosa qilishimiz mumkin. Demak bu masalan 16 21 26 degan uchburchak hosil bo'lar ekan. Xo'p. Keyin masalan 15 37 14 x qilib xo'p, chizishim kerak-a? Xo'p. Qanaqa uchburchak bu? Rasmi bormi? Qaysi biri? 10-chi misolmi? Bo'ldi, bo'lmasa men rasmini chizib olay. Demak, mana bunday uchburchak berilgan ekan. Endi buni og'zaki aytganda chizib olish sal qiyinroqda, ko'rib turib chizish kerak iloji bo'lsa. Xo'p. Demak, bu A tomon A burchak ekan, bu B burchak ekan, sol strelkasi bo'yicha bizga xilof ravishda. Demak, mana bitta A B'da kesma o'tkazilgan, u nima ekanligi noma'lum. Ya'ni na balandlik, na mediana, na besik desa, uni bilmaymiz. Shunchaki uzunligi x ga teng. Bu 15 ga teng ekan. Bu 14 ga teng ekan. Bu 37 ga teng ekan va AC 44 ga teng ekan. Bo'ldi? Ish bola qolmadimi? Demak, AC mana bu tomon, ha? Bu tomon bo'ladigan bo'lsa, demak, mana bu ham bor-da bizda. Chunki bu hammasi 44 bo'lsa, bu 14 bo'lsa, demak, bu yog'i 30 bo'ladi. 30 bo'ladi. Yaxshi. Bizga endi u kerakmi, yo'qmi degan savol. Aslida-ku kerak emas ekan. Yozmasa ham bo'lar ekan. Nega? Keling, mana bu burchak, demak, A burchak bo'lganligi uchun alfa burchak deb olaylik va kosinuslar teoremasini qo'llayman. Kosinuslar teoremasini A, B, C uchburchak uchun mana bu tomonga nisbatan qo'llayapman. Demak, kosinuslar teoremasi 37 ning kvadrati barobar 15 ning kvadrati plus 44 ning kvadrati minus 2 ko'paygan 15 ko'paygan 44 kosinus alfa. To'g'rimi? Bu birinchisi. Endi yana bitta uchburchak uchun kosinuslar teoremasini qo'llayman. Bu A, B, D. A, B, D uchburchak uchun kosinuslar teoremasi. Demak, mana bu 15, 14, bu x, bu alfa. X kvadrat 15 ning kvadrati plus 14 ning kvadrati minus 2 ko'paygan 15 ko'paygan 14 ko'paygan kosinus alfa. Bo'ldi. Men masalan ishlab o'tirmayman. Nega deyilsa, mana bunda hamma sonlar ma'lumda kosinus alfani topasizlar. Go'yo kosinus alfa bitta y deb tushunadigan bo'lsak, chiziqli tenglamada kosinus alfa topildi-da, keyin kosinus alfa mana bu yerga qo'yamiz. X kvadrat topiladi. Bo'ldi. Shuni kvadrat egizini topish kerak. Masalani oxirigacha ishlab o'tirmayman. Mana bu 30 degan uncha qiziq emas ekan. Ya'niki butun a si 44 bo'lganligi uchun yetardi. Xo'p. Yana qanaqa masalangiz bor zotdek? Kosinuslar teoremasini to'xtatib turamizmi yo bor misolingiz? Bo'lmasa uchburchakning yuzi haqida ozgina to'xtalaylik. Biz o'tgan safar uchburchakning yuzini topishni, demak, birinchi to'g'ri to'rtburchakning yuzini bilamiz. Ikkita qo'shni tomonlari bo'yi va enini ko'paytmasi kichkina sinflardanoq bilardik. Shu orqali to'g'ri burchakli uchburchakning yuzini topishni o'rgandik. Keyin to'g'ri burchakli uchburchakning yuzi orqali biz nima qilishni o'rgandik? Ixtiyoriy uchburchakni asosi va unga tushirilgan balandligi orqali topishni o'rgandik. Ya'ni u quyidagicha formula edi. Demak, ixtiyoriy uchburchak o'tkir, o'tmas ahamiyatga ega emas. ABC masalan AB asosiga tushirilgan balandlik berilgan bo'lsa, demak bu H
C bo'ladi bizning holimizda. Bu esa C tomon bo'ladi tabiiyki. Uch burchakning yuzi odatda yozmasa ham bo'ladi, lekin aynan yozib qo'ysak hech zarar yo'q. Demak, balandlikni o'sha C tomonga ko'paytirib, yarmini olish kerak edi. Xo'p. Ana endi biz o'tkir burchakning sinusini, o'tkir burchakning kosinusini kiritdik-ku o'tgan safar, to'g'rimi? Ya endi bunga doir misol aytaman, o'tgan safar ham ishladik. Yana aytaman. Qanaqa sin? Avval misol ishlab, keyin forma beramiz dedingmi? Mayli, yaxshi. Xo'p, qanaqa misol? Tomonlar 4 5. Shumi? Orasidagi necha bo'ladi? Demak, 4 mana bo'lsa 5 bo'lsa, orasidagi burchak 30 gradus-a. Endi uch burchakning yuzini so'rayapti. Xo'p. 5 bu qayer? Bu butun anaqa tomonmi yoki mana bumi? Hammasi. Xo'p. Balanslikni bemalol topish mumkin bu yerda. Nega? Chunki mana bu endi bu yoq 90 bo'lsa, bu yoq ham 90 ko'da, perpendikulyar ko'p. Mana bu uch burchakka qarasak, ACD yoki ADC bu to'g'ri burchakli uch burchak. To'g'ri burchakli uch burchakni 30 gradus qarshisidagi katni gipotenuzaning yarmiga teng. Demak, HC 2 ga teng. To'g'rimi? Demak, balandligi 2 ga teng, asosi, ya'ni o'sha balandlik tushirilgan tomoni 5 ga teng ekan. Demak, 2 ko'paytirilgan 5 taqsim 2, ya'ni 5 ni o'ziga teng ekan yuzi. 5 ga teng ekan. Xo'p, endi uch burchakni yuzini topishni boshqacharoq ko'rinishlarini ham beraylik. Masalan, faqat balandlik bilan tomon orqali topiladimi? Yo'q, aslida boshqacha ham aniqlash mumkin. Buni qanday aniqlasa bo'ladi? Quyidagicha. Demak, A B C. Demak, bu B tomon, bu A tomon, C tomoni. Bu A tomon bo'lsin. Masalan, mana bu yer alfa, to'g'rimi? Alfa. Xo'p. B tomon va C tomon hamda shu tomonlar orasidagi burchak berilgan bo'lsa, uch burchakning yuzini topish mumkin. Qanday? Hozir qilgan ishimiz. Bitta balandlik tushiramiz. Endi go'yoki menda balandlik nimaga tushyapti? Aynan ichiga tushyapti. Tashqariga tushsa ham xuddi shu gap. Xo'p, balandlik tushiramiz. CD bo'lsin bu. Balandlikni topishni bilamiz, chunki bu to'g'ri burchak, uch burchak bo'lganligi uchun CD kesmaning uzunligi aslida nima bo'ladi? CD ning B ga nisbati, ya'ni qarshisidagi katning gipotenuzaga nisbati mana shu burchakning sinusini beradi. Demak, bu B sinus alfa ga teng. Bo'ldi. Uch burchakning yuzini topishni bilardik. Qanaqa edi? Asos va unga tushirilgan balandlik. Asosi bizda C, unga tushirilgan balandlik CD. Demak, 1 taqsim 2, asosi demak C, unga tushirilgan balandligi B ko'paygan sinus alfa bo'lsa, mana formula chiqdi. Endi ya'ni ikkita tomon va ular orasidagi burchak berilgan bo'lsa, uch burchakning yuzini shunday topish mumkin ekan. Tomonlar ko'paytmasini shu burchak tomonlar orasidagi burchak sinusiga ko'paytirib, yarmini olar ekanmiz. Mana shunday formula chiqarsak bo'ladi. Xo'p. Misol ishlamasak ham bo'ladi bunga menimcha. Yo'q, masala berganda mana narsaga. Qani? Tomonlar berilgan nisbatda. Tomonlar berilganmi? Yaxshi savol. Mayli, yaxshi misol ekan. Bo'lmasa juda anaqa primitiv misoldan ko'ra boshqacharoq ekan. Chizaymi? Aha. Bunaqasiga. Shart emas parallel bo'lishligi. A, B, C, buni D, E. Hop, nima qilaydi? Aha. Masalan, mana bu 3 bo'lsin. Bu 8 kichkinroq 1 bo'la qolsin. Hop, bu 2 ga teng, bu 4 ga teng. Teng yoqligi o'xshab qoldi. Endi mayli 4 emas, bu 5 bo'lsin, ha? 5. Bunga ham kerak emas? Bunga kerak emas. Bu S1. Aha. Endi biz go'yoki aslida pastdagi shakl qavariq to'r burchak, lekin uni yuzasi degan narsani hozircha biz tushunmaymiz, lekin tasavvur qilaylik. Go'yoki uch burchakning yuzidan tepasidagi uch burchak yuzini olib tashlasak, pastdagi yuza chiqadi. Bizda nimalar ma'lum? S1 bilan S2 berilgan. Bo'lsa, nimani topish kerak? Yo'q, shu nisbatni topish kerakmi, nimani topish kerak? S1 bilan S2 noma'lum bizga, to'g'rimi? Ha, boshqacha aytganda, yuqoridagi mana bu uch burchakning yuzini pastdagi qavariq to'r burchak yuziga bo'lish kerak. Endi qavariq to'r burchakning yuzi degan so'zni olib tashlab men quyidagicha aytishim mumkin. Pastda aslida butun uch burchak yuzidan tepadagi uch burchak yuzini ayiring. Bo'ldi.
Xo'p. Topsa bo'ladimi? Ha, mumkin. Qanday? Sinuslar hozirgi mana bu yuzani topishni sinus orqali formulasidan foydalanaylik. Xo'p. S ABC katta uchburchak bu. Katta uchburchak uchun, demak mana bu burchak gamma da bizda C bo'lsa, to'g'rimi? Bu tomoni demak 5 ga teng, bu tomoni 6 ga teng. Demak 1 taqsim 2 ko'paygan 5 ko'paygan 6 sinus alfa. To'g'rimi? Xo'p, endi kichkina uchburchak, ya'ni yuqoridagi uchburchak, uchburchak CDE 1 taqsim 2, uni bir tomoni 3 ga teng. Yana bitta tomoni 1 ga teng, lekin o'sha burchak yana o'sha bu gamma. O'sha sinus gammaligacha qoladi, to'g'rimi? Xo'p. Biz mana shuni topsak ham yetadi, nisbatini topsak ham bo'ladi. Keling, ikkalasini bir-biriga bo'lib o'raylik. Bo'lib o'rsak nima hosil bo'ladi? A, B, C bo'lingan C D E barobar 1 taqsim 2 lar ketadi, sinuslar ketadi, 6 bilan 3 ketadi. Demak 10 bo'ladi. Mana bu nisbat 10 ga teng ekan. Yani biz topmoqchi bo'lgan narsa nima o'zi aslida? C1 taqsim C2. Xo'p, C1 deganimiz bu C uchburchak CDE, to'g'rimi? Taqsim katta uchburchak, ya'ni uchburchak ABC dan ayirdigani uchburchak CDE. Endi surat mahrajini mana bu bunga bo'lib o'raylik. Bo'lib o'rsak, suratida 1 chiqadi. Bu mana bunga bo'lganimizda nisbat 10 ga tengligini bilamiz. Bu yerda 1. Demak, javob 1 taqsim 9 ga teng ekan. 1 taqsim 9. Ya'ni mana bu DE kesma asosga parallel bo'lishi monogamda shart emas. Shart emas. Xo'p. Bormi misol izohda aka, yo yana formula berayim? Uchburchakning yuzini demak hozircha biz ikkita formulasini o'rgandik. Ya'ni birinchisi bu tomon va unga tushirilgan balandlik bo'lsa, ikkinchisi ikkita tomon va ular orasidagi burchak orqali ifodasi. Keling, shu yordamida bitta xususiy holni ko'raylik. Muntazam uchburchakning yuzini topish formulasini berib ketay shu o'rinda. Muntazam uchburchak degani demak, uchta tomoni teng. Tabiiyki, uchta burchagi ham 60 gradusdan bo'ladi. Odatda uni tomonlarini AAA deyishadi. Demak, hamma burchagi 60 gradusdan bo'ladi muntazam bo'lsa. Demak, teng tomonli uchburchak bu. Demak, buni boyagi formulaga ko'ra topadigan bo'lsak, S barobar 1 taqsim 2. İkkita tomoni ham A bo'lgani uchun A ko'paygan A bu A kvadrat va orasidagi burchak 60 gradus bo'lgani uchun bu sinus 60. Sinus 60 gradusni biz trigonometriya kursidan yaxshi bilamiz. Bu iltizosda 3 taqsim 2 ga teng. Demak, A kvadrat iltizosda 3 taqsim 4 degan sodda formulaga kelib qolamiz. Ya'ni tomoni A ga teng bo'lgan muntazam uchburchak berilgan bo'lsa, uning yuzi shunday topilar ekan. A ning o'rniga qiymatini topib hisoblab qo'yilaveradi. Xo'p, qanaqa misolingiz bor? Kerakmi bizga? Yuzadan kelib chiqadi, to'g'ri. Ha, demak, qarang, A5 uchburchak. BC tomonida D nuqta olingan, BD. Xo'p, bo'lmasa men chizay, asl aytavering. Keyingi misol. Zohda aka eslatib o'tgan narsa, ya'niki bu muntazam uchburchakni ixtiyoriy ichidan olingan ixtiyoriy nuqtadan tomonlarigacha bo'lgan masofa. Tomonlarigacha bo'lgan masofa degan shu nuqtadan tomonlariga o'tkazilgan perpendikulyar kesmalar yig'indisi har doim bir xil chiqadi. Ya'ni mana bu formulalardan bemalol kelib chiqadi, yuzalardan kelib chiqadi. Xo'p. To'xtang, uchburchak chizay. Qanaqa uchburchak? Farqi yo'qmi? Yo'q, anaqasi. Bu ABC da BC tomonda. Xo'p. BD 16 yu, BC 14. Yo, qiymati mi yo nisbati berilgan? AB bilan AD teng. AB bilan? Oxta, biz chizmamiz saxlik bo'pti. Boshqatdan endi bunday qilamiz endi. AB kichkinaroq. Bundayda mana bu ikkalasi teng bo'lsin-da. Demak, bu 16 ga teng, bu B, chunki hozir men tavakkalga chizdim ixtiyori degan uchun. Bu D, keyin buni bu yoqiga S qo'yamiz-da. Shunday qilamiz. Bu 14. Aha. AB bilan AD. Ana AB bilan AD dedingizmi? Bunda bunaqasiga. Aha. Nima deysiz? AB bilan AD. Boshqa nima deyik? BD. 10. Aha.
ADS'i, tepedagi uçburçakını. Demek uçburçak ADS'i. Bana şu oranda demek aynen kaysi uçburçakını kursatıştık için tayyge indeksi yazıp koyuştuk mukum. Çünkü bette üçlü uçburçak var. Uzu, kim arabi iki uçburçak hem bu. Hop. Hop hop hop. Demek. Biz bir neşte üsulden faydalanışımız mümkün. Bana bu uçburçak ne? Yani tepedagi uçburçak yüzünü tapıştık için biz katta uçburçak yüzünü tapıp, bana bu kişinin uçburçak yüzünü ayrışımız mümkün, başka işlerden kılışımız mümkün. Lekin bizge şu kerek mi degen saval. Mesela fazla sinüsten faydalanışımız kerek. Eğer bizde bana bu burçak mı sinüsü malum bugene de, 10 bile 14 bugene için arasındaki burçaktan sinüsten faydalanırdık. Lekin bir de yakışta muanı var. Bu burçakın koşnisi var. Koşnu burçaklarının sinüsü bir hıl. Doğru mu? Bana şundan bir mal faydalanış mümkündür belki. Hop. Mana bu ikinci tomonda mana bu ham shunaqa, to'g'rimi? Hop. Balandligi demak buni topish mumkin. Ichiga tushadi, o'rtaga tushadi. Mana 8 8 qilib beradi, to'g'rimi? Demak, mana bu yer 8, bu yer 8, to'g'rimi? 10 8 bo'lsa, demak tabiiyki 6 bo'ladi bu. Nimaga desa Pifagor teoremasidan kelib chiqadi avtomatik ravishda. Demak, mana bu balandlik, ya'ni AE balandlik 6 ga teng. Hop. Bizde topu doğru. Yani bana şu uçburçakını karaylık. İki kıl narsa. Benim mesela uzara yolunu etkendirim var ki bana burçakını topsam. Bu burçak için bu burçak gerek. Bu burçakını top arkayla kılışmak mı? Lekin ikinci zamanı az zahftaki taklif kıyanı. Bana bu uçburçak böyle yaptı. Tak, ne? Ne? Bu A. Bu D. Bu C. Bana bu Y. Yap şundaki. Bana bu... uçburçakın A'sida uçburçakın asosi ma'lumda 14ligi. Şu asosga tushirilgan balandlik bo'lsa yetarli. Mana o'sha balandlik shu balandlikga xizmat qilaveradi. Çünkü davomiga tushadi bu o'tmas bo'lganligi uchun. Demak bu 14 ga teng, bu 6 ga teng ekan. Uçburçakın yüzü, ya'ni ACD uçburçakın yüzü 1 taqsim 2 14 ko'paygan 6. Yoki 42 mi? 42 ekan. Bu ham yaxshi, yaxshi usul. Hop. Yok, ana uç bıçakla yüzelerde başka formlar vermeyiz mi? Evet. Mesela bir onu bir koyardık ya. Uç bıçakla yüzünü tapışla demek uç bıçakla yüzünü tapışla alışı iki formlarını bilmemiz. Biri demek asas on göçürgen balanslik orkali olsa ikincisi iki tutama var arasındaki burçak orkali. Hop. Yani üçüncü formlası yani yüzelerde tapışla bir dünya formlası var. Güde kub. Lekin ko'p qo'llanadiganlarni eslatib o'tayapmiz. Masalan, agar biz tashqi va ichki chizilgan aylan radiusini va bitta burchakni bilsak ham topishimiz mumkin. Bu ham yaxshi formula, lekin hali bor. Qanaqa misol? Tomonlar 4 3 orasidagi burchak o'tsiz, balandlik topishingiz mumkin. Bo'pti, misol ishlarni keyin beramiz formulani. Ayting. Tomonlari 4 bilan 3 orasidagi burchak. Tomonlari 4 bilan orasidagi burchak. Mana shuni topish kerak x. Xullas shunday uch burchak berildi. Bitta tomoni 4, bitta tomoni 3 va bu bir tomonlar orasidagi burchak 30 gradus. Shu 30 gradus burchakdan chiqqan balandlikni topishni so'rayapti. Xo'p, demak biz mana bu tomon demak nom qo'ymasak bo'lmas ekan baribir ABC. Xo'p. BC tomonini bemalol topa olamiz. Qanday deyilsa kosinuslar teoremasidan. Kosinuslar teoremasidan topa olamiz. Demak BC tomonimiz bizda A tomon bo'ladi, to'g'rimi? A ning kvadrati barobar 4 ning kvadrati plus izosida 3 ning kvadrati minus 2 ko'paygan 4 ko'paygan izosida 3 kosinus 30, to'g'rimi? Xo'p, demak A ning kvadrati barobar ekan 16 3 minus kosinus 30 bu izosi 3 taqsim 2. Mana bu ikkisidan ketadi, izosi 3 bo'ladi, 12 bo'ladi. 12, 19 7 ga tengmi? Demak A izosi 7 ga teng ekan. Albatta biz tenglama ishlamayapmiz, plus minus deb olishimiz shart emas, chunki uzunlik manfiy bo'lishi mumkin emas. Demak BC tomoni izosi 17 ga teng ekan. Xo'p, bizga nima uchun kerak u? Gap shundaki, uch burchakning yuzini topishni ikkita formulasidan foydalanmoqchimiz. Birinchi formulasi bu, demak quyidagi
C A tomon ve unga tushirilgan mana bu balandlik orqali. İkinci formulası ikkita tomon ve ular orasidagi burchak orqali. İkkita tomon deganda 4 ni tushunaman. İkinci tomoni ildizda 3 ve ular orasidagi burchak 30 gradus. Sinus 30. Mana, marhamat. İkkalasi bitta yuzani beradi, bitta burchakning yuzini beradi. Bir-biriga bo'lib oling yoki buni alohida topib yoqqa qo'ying. Farq yo'q. Men bo'lib olishni ma'qul ko'rdim. Bu demak 1. Bular ketadi. A bizda ildizda 7 ga teng. İlzası 7 köpeygen 2, bölüngen 4 köpeygen ilzası 3 ve sinüs 30 gradusda bir taksim 2 getirdik. Demek x barobar eken 2 ilzası 3 bölüngen ilzası 7. Yoki irratsionallikdan qutqarib bunu 2 ilzası 21 taksim 7 ko'rinishda yozish mumkin eken. Hop. Bular endi formulaga o'taylik. Har safar aytayapman, qolib ketyapti. Hop. Üç burçak ne? Üçüncü. Dizini topuşun üçüncü formülasını verelim. Bunu adatta Geron formülası deyişedir. Geron formülasını bölüştük için bizge, demek birinci nabatta yarım perimetre düşüncesi kereyi buladı. Bir tane üç burçak verilgen. Tamanları demek A, B, C. Tamanlar uzunlukları verilgen. Üç burçakın perimetre demek üçte tamanın yığındısı. Adatta perimetre katta P harfiyle yazıladı ve bu A, B, plus C. Yani üçte tamanın yığındısı. Yarım perimetre de kişkine P bilen. Yazıyorduk. Yarım perimetre demek şu katta perimetrenin yani çinekan perimetrenin yarımı hakikaten. Yani A, B, C'ni koşup 2'ye bölün. Kaldı üç burçakın yüzü. Elbette bu üç burçak demek A, B, C. Ben antiskarı yazdım. Bu yüzeyce topladı. P, yani o şey yarım perimetre. P minus A. Yotla polşaması sonunda bunu adaş peçtik kıyım mesela. P minus B ve P minus C. Yani ildizin aslında 4'te köpaytuvchi var. Birinci P'den başlanadı. Keyin P minus A, P minus B, P minus C. Bunu Geron formulası deyişadi. Üç burçakını, yüzünü topishlik üçün. Misal var mı? Ya, misal bemalol berib qo'yish mümkün. İhtiyari üçte tomon berilgan bo'lsa, üç burçak bo'lsa bo'ldi. Mesela tomonlari 7, 8, 9 mu? Tomonlari uzunlukları 7, 8, 9 bo'lgan. Üç burçakının yüzünü toping. Marhamat. Yarım perimetri. 7, 8, 9'unu koşup 2'ye bölüş gerek. 7, 8, 9'unu koşup 2'ye bölüş gerek. Bu neçi burada? 24, 12 mi? 12. Demek S 3 bırçak beraber 12. 12'den 7'ni ayıraman 5. 12'den 8'ni ayıraman 4. 12'den 9'ni ayıraman 3. Hop. Buna başka çaytken de 12 degeni 3 kere 4 degeni. 5 ko'paygan 4 ko'paygan 3. Haligi ildiz chiqarish qoidamiz bor. 2 ta 4 bor, 1 ta 4 chiqib ketadi. 2 ta 3 bor, 1 ta 3 chiqib ketadi. 5 ning sherigi yo'q, u qolib ketadi. Demak, 12 ildizda 5 ga teng ekan. Mana. Bo'ldimi? Yuzadan bironta form anaqasi bormi? Yana aytadigan gapingiz soxtaga eslatish kerak bo'lsa. Nima deysiz? Ya'ni eng katta balandligini. Uch burchaknimi? Ha, tushunadi. Yani ki eğer üçte tamamını belirleyen bolsa üç burçak, üçte tamamını uzunluğu belirleyen bolsa balandligi topish bo'lmasa. Yaxshi. Eslatib o'tay, zohdaga yaxshiligi berdi, eslatma berdi. Demek ihtiyori üç burçak berilgen. Ve tabii ki bu ABC. Şimdi men chizmamga ko'ra C eng katta tomon bo'lyapti-da, to'g'rimi? Haligi bo'yicha ham yo'q. Bu B, bu A. Üçte tamamını belirleyen bolsa ihtiyori tomoniga tushirilgan balandlikni topish mumkin. Qanaqa desa, birinchi navbatda uch burchakning yuzini topish mumkin. Geron formulasi yordamida. Marhamat. Uch burchak yuzi topildi. Go'yoki topildi. Uch burchakning yuzini, demak bu nima orqali Geron formulasi orqali topildi. Uch burchakning yuzini o'zimiz bilgan balandlik va asosiy yordamida topish formulasini foydalanamiz. Masalan, A tomonga tushirilgan balandligi desa, demek bu 1 taksim 2, A ko'paygan HA bo'ladi, to'g'rimi? 100 a Gerondan hisoblanadi, bu yerga qo'yamiz. A bor, HA ni topish kerak. Xuddi shuningdek HB ni, HC ni ham topish mumkin bo'lar ekan. Yana bormi eslatma? Yo'q. Endi balandlik bo'yicha uchburchak yuzini topish kerak bo'lgan bo'ladi. Oo. Balandliklar teng yo'q. Hop. Lekin teng yo'q bo'lishi shartmi? Ham bor. Hop. 4, 4, demek teng yo'nalish burchak berilgan.
A, B, C. Demek H. Bu ten yanlış burçak ya. H. Neçi dediniz? 6. 2. 4. Demek bu 6 geten. H, B ile H'sı. 4, 4 geten. Bu ise 3 burçakın yüzünü tapış gerek. Hop. Demek bizim kolumuzda ne var? Her bir tamamını başkaları arkayı ifadelerimiz mümkün olur. Niye? Çünkü A köpeygen H A, B köpeygen H B G, uyan basa C köpeygen H C getin. Niye? Çünkü hemen bir taksim iki köpeği terip çıksanız, üç bıçakın yüzünü her bir asas ve anaka arkayı toplayan böyle bir skip çıkar. Hop. Yani bu umumi halde de, umumi halde. Hop. A, B, C'lerini birini ikinci arkayı ifadeler olsak, teng yönlü bu ise bizde yeni yama sonra olarak yani. Teng yönlü bu gende demek bizde B bilen C teng o. Doğru mu? Bu halde A köpeygen 6 beraber B köpeygen 4. Yani B teng olarakken 3 taksim 2 A'ya yakışı. Demek bu balantikte çürümüz. Bu H A. Bana bu A tamamını yarım. Çünkü teng yönlü çürçekini 3'den çürürken balanslik bir vakti özde ham medyanı ham besiktirisi. Umman o gönde ihtiyari ikitası teng buladı. Yani üçlere sen teng buladı aslında. Medyanı bursa bu besiktirisi yamanı gen buladı. Balantı gen buladı. Aksinçe. Hop. Şimdi Pifagor'a bir müracaat kureylik. Ne mi böyle yaptı? Bu bar. Bana bu ikilası bir harfla ifadelerini yaptı. Goy yaptı. Bitti özgar uçu böyle yaptı. Yani bana bu çürçekke karaylar. A, bu C, bu D demek. He? Bu demek 6 getin. Doğru mu? Bu A taksim 2 getin, bu 3 A taksim 2 getin. Şuna bak. Bu ne? A'nın topsa burada Pifagor teoremasından. Demek 3 A taksim 2'nin kvadratı minus A taksim 2'nin kvadratı beraber 36 gen. Pifagor teoremasından başlayacak konuştuk, yazdık. Yani kısa kopatış formasını keltiriştik için. Hop. Ne mi burada bu? Ayrı burada gen bulsak 2 A kvad A kaladı, doğru mu? Koş varsak 2A. Şuna kam. Araba 36. Demek A kvadrat 18 geteyim mi? A demek 18 geteyim iken. Yakışı. Buldu. Böyle. Yüzeyen topuş olması. Demek 1 taksim 2 A HA. 1 taksim 2 18 HA 6 geteyim. Bu geçse 3. 18 bu. 3 kere 18 mi? Demek 9 18. Şimdi bu teng yönlü üçburçak bo'lganda nisbatan osonroq bo'ldi. Agar teng yönlü bo'lmaganda nima bo'lardi? Teng yönlü bo'lmaganda ham muammo bo'lmasdi. Menimcha sababi hammasini bitta A orqali ifodalab olardik. Hammasini bitta A orqali ifodalab olsak, yana xuddi shu ishni qilish mumkin bemalol. Faqat teng yönlüda bitta ishimiz, bir qadamimiz yengillashdi xolos. Xo'p. Qanaqa misol berilgan? Besiktirsani da bermaymiz buni. O'shanga o'ylanib. Mayli bo'lmasa bersak beraylik. Besiktirsani biz bilamiz, lekin o'ylab turganim unaqa misollarni besiktirsani xossasidan beramiz deydim. Mayli bir hali bo'lsa berib ketaylik. Yoki mediananing xossasini bermadik hali. Mediananing beramiz deydik. Hali o'xshashlikdan oldin shuni berish kerak. Chunki mediananing asosiy xossalaridan iborat nima anaqasi bor? Medianlar kesishadi va kesish nuqtasidan 2:1 nisbatda bo'linadi. Buni oldin ham aytganmiz qaysi ma'noda. Asosiy uchburchakning yuzini bo'lishlik masalasi. Demak, uchburchakni 3dan tushirilgan, asosiga tushirilgan kesmalarni alohida nomlari bor edi, maxsuslari bor. Bular masalan balandlik 90 gradus bo'lib tushish kerak. Mediana tushgan asosni teng ikkiga bo'lish kerak va besiktrisa tushayotgan burchakni teng ikkiga bo'lish kerak. Balandlikni ancha menimcha o'rgandik, qaysi ma'noda hali yana keladi joyi. Mediananı. Gap shundaki uchburchakning 3 ta medianasi bir nuqtada kesishadi. Bu albatta uchburchakning ichida bo'ladi. Albatta uchburchakning ichida bo'ladi va kesish nuqtasidan 2:1 nisbatda bo'linadi. Demak bu teng yarmi bu yoqda, bu yoqda, bu yoqda. Demak agar hammasi chiroyli bo'lsa, bir nuqtada kesish kerak. Ana qarang, hatto uchburchak ham qiyshiq bo'lsa ham xuddi shunday bo'ldi. Aslında bunun ispatı juda sodda, unaqa murakkab narsa emas. Bir nuqtada kesishadi. Mana kesish nuqtasini O deylik. Kesish nuqtasidan 2:1 nisbatda bo'linadi. Ya'ni mana bu ungacha bo'lgan masofani 2x desak,
buyog'i x bo'ladi. Agar buni 2y desak, bunisi y bo'ladi. Bunisini 2z desak, o'gacha. Demak, bunisi z bo'ladi. Bu medianani birinchi xossasi. Yaxshi xossalardan biri. Shuningdek, uchburchakning medianasi uchburchakning yuzini topishni bilamiz-da biz. Bilganimiz uchun ayta olamiz. Masalan, A uchidan tushirilgan mediani uchburchakning ikkita uchburchak ajratadi. Va bu ajralgan uchburchaklar tengdosh bo'ladi. Yuza jihatdan teng bo'ladi. Ya'ni ABC uchburchak mana bu D, bu mediana bo'lsa, demak, mana bu uchburchakning yuzi C1 bo'lsa, bu ham C1 bo'ladi. Shuningdek, uchchala medianasi o'tkizsak, bu 6 ta uchburchakchaga ajraladi. Va bu 6 ta uchburchakchalar teng yuzali. Ya'ni agar biz bitta kichkina uchburchakning yuzini biladigan bo'lsak, shuni 6 ga ko'paytirib, katta uchburchak yuzini topishimiz mumkin. Va aksincha. Misollaringiz bormi, Soxta aka? Mediana orqali yuzali qilish, ya'ni mediana bo'lish orqali. Xo'p. Masalan, deylik, mana bu berildi. 3 ta medianasi o'tkazildi. Uchburchak AOB ning yuzi berildi. AOB ning yuzi masalan 3 ga teng deb berildi. Bo'lsa, uchburchakning yuzini toping. Gap shundaki, boya aytdik, mana bu 6 tasi bir-biriga teng aslida yuz jihatdan. Bu yerda shunaqadan 2 ta bor. Demak, uchburchakning yuzi bundan 3 ta ekanda. 3 ko'paygan 3, 9 ga teng. Bo'ldi, yetadi shu. Xo'p, endi medianal formula misolimi? Xo'p, medianani topish formulasiga aloqasi yo'qmi hali? Yo'q. Bo'lmasa bering, chunki u formulani olib bermoqchiman. Xo'p. Uchburchak, qanaqa uchburchak? Xo'p, demak, taxminan chizamiz. Mana bunday qilamiz. Mana bu 90 deb tushunasizlar. O'sha rakursdan qaraysizlar, 90lik bu. A B C, D, Y. Bu median ekanligini ko'rsatib qo'yapman. Mana bu 90 gradus. Xo'p. Demak, bittasi 9, demak qaysi biri 9 bo'ladi? A, demak CY 12 ekan. Menda chizmamdan sal kattaroq. AD 9 ga teng. Xo'p, nimani topish kerak? Oho, yaxshi misol. ABC'ni topish kerak. Albatta bu yerda CY ni perpendikular AD ekanligi berilgan. Bu perpendikularlik belgisi. Xo'p. Yaxshi. Nima qilamiz desa, gap shundaki, mana bu 90 gradusligi bor ekanda. 90 gradusligi bor bo'lsa, agar mana bu kesma uzunligini bilsam, mana bu to'g'ri burchak uchburchak yuzini bilaman. Buni bilganimdan keyin xuddi hozirgi misolga o'xshab, uchni ko'paytirib topib qo'yaman. Xo'p, buni topsa bo'ladimi? Ha, mumkin. Nega? Yuqorida aytdik, uchburchakning medianlari bir nuqtada kesishadi, albatta uchburchakning ichida. Va kesish nuqtasidan uchidan boshlab hisoblaganda 2:1 nisbatda bo'ldi. Demak, mana bu go'yoki nima? 2x bo'lsa, bu x dedik, to'g'rimi? CY 12 bo'lsa, 3x 12 ga teng. Demak, x barobar 4 ga teng. Boshqacha aytganda, demak bu 8 ekan, bu 4 ekan. Xuddi shu gap. Bu 2y, bu y. 3y'imiz 9 ga teng bo'lsa, y 3 ga teng. Demak, bu 3 6 ekan, to'g'rimi? Demak, mana bu uchburchak O to'g'ri burchak uchburchak. Bu 8, bu 6. Demak, ikkita kateti bir-biriga go'yoki bittasi ikkinchisiga nima bo'ladi? Balandligiga xizmat qiladi. Demak, buning yuzasi A OC ning yuzasi katetlar ko'paytmasining yarmiga teng. 8 kara 6, 24mi? Bo'ldi. Bu esa o'zi aslida medianalar 3 ta mediana kesishdan hosil bo'lgan 6 ta uchburchakning ikkitasini bildiradi. Chunki mana 3-chi sinfda odam o'tadigan bo'lsa, mana bu go'yoki ikkitada bu. Xuddi mana bunga o'xshash. Pastdagiga o'xshash. Yaxshi ham o'chirmoqmiz. Demak, bundan yana bitta bor, yana bitta bor. 3 ga ko'paytirish kerak katta uchburchakning yuzini hisoblaganda. Demak, 3 ko'paygan 24 yoki 72. Bo'ldimi? Endi medianani topish formulasini berib qo'yaylik, Zohid aka. Demak, uchburchakning agar 3 ta tomoni ham ma'lum bo'lsa, ya'niki uzunligi berilgan bo'lsa, ixtiyoriy tomoniga tushirilgan mediananing uzunligini hisoblash mumkin.
Bunu quyidagicha yozishadi. Odatda aytdim-ku, A tomonga tushirilgan medianani MA bilan, B ga tushgan bo'lsa MB bilan. Demak, bu 1 taqsim 2 yildiz ostida 2 2, demak, qavs qo'ysak ham bo'ladi, qo'ymasak ham bo'ladi. B kvadrat plus 2C kvadrat, ya'ni o'sha tushmagan tomonlar kvadratlarining yig'inisini ikkilanganidan o'sha tushayotgan tomon kvadratni ayirib tashlaganimizga teng. Oldi 1 taqsim 2 bilan. Mana shunday formula. Qolganlar ham albatta bu b bo'ladigan bo'lsa, demak bu yerda a bilan bo'lsa, bu b bo'ladi. C bo'lsa almashadi. Uchburchak tomonlari 1 1 2 3. Uni eng kichik medianasi topish demak, uchburchak berilgan 11 12 13. To'g'rimi? Xo'p. Eng kichkina medianasini uzunligini so'rayotgan bo'lsa, demak xuddi haligiga o'xshagan qossalarda bu. Eng kichkina eng katta mediani eng kichkina tomonga tushadi. Xullas, haligi teskari tartibda joylashadi. Teskari tartibda joylashganligi uchun, demak, mana buni so'rayapti-da. Mana buni uzunligini so'rayapti. To'g'rimi? Demak, 13 ga tushgan mediani uzunligini so'rayapti. Demak, x bu teng ekan 1 taqsim 2 yildiz ostida 2, mana bu ikkalasi, ya'ni 11 ning kvadrati 12 ning kvadrati minus 13 ning kvadrati. Mana shuni hisoblab qo'yish kerak. Bo'ldi shu. 3 bilan 5 ikkita tomon berilgan. Parastagi medianni 2 yuzini topish kerak. Oho. Uchburchak berilgan. Nechchi bo'yicha? Tomonlari 3. O'sha qo'shinlari? Medianasi. Shuning orasidan chiqadigan mediani 2 ga teng. Xo'p. Mana bunday uchburchak berilgan, ya'ni bitta tomoni 3, bitta tomoni 5. O'sha ikkalasining kesish nuqtasi, ya'ni 3 dan tushgan medianasi 2 ga teng bo'lsa, uchburchakning yuzi nimaga teng deb so'ralmoqda. Xo'p. Demak, buni bir nechta yo'ldan olib borsa bo'ladi. Masalan, bittasi meni hozir xayolimga kelayotganligi, bemalol men 3-chi tomonni topa olaman men aslida. Mediana formulasidan, chunki bu yerda 4 ta kattalik qatnashyapti, 4 tani 3 tasi bor. Demak, bittasini albatta topa olaman. Mana bu tomon topiladi. Bu tomon topilgandan keyin uchburchakning 3 ta tomoni ham ma'lum bo'ladi. Uchburchakning 3 ta tomoni ham ma'lum bo'lsa, Geron formulasi ishlaydi bu yerda. Bu birinchi usul. Yana boshqa usul bormi yo'qmi o'ylab ko'rish kerak. Demak, birinchi navbatda mana bu tomonni topaylik. Demak, bu tomon go'yoki C bo'lsa-na. C bo'ladigan bo'lsa, demak 2, ya'ni mediana 1 taqsim 2 yildiz ostida 2 3 ning kvadrati plus 5 ning kvadrati minus C kvadrat bo'ladi. Mana shundan C'ni topamiz, to'g'rimi? Bu yoqqa keladi, 4 bo'ladi. Kvadratga qo'shib yuboramiz, 16 bo'ladi. Так, bu nechchi bo'ladi? 9 ga 25, 34, 34 ning ikkitasi 68 ham. 68 dan nima g'alati son? 68 dan 16 ni ayirsak qancha bo'ladi? 52. Demak, C barobar yildiz ostida 52 bo'lursin mana. Bo'ldi. O'sha tomoni bor. Yarim perimetr orqali haligini Geron formulasidan foydalanish mumkin. Bitta tomoni 3, bitta tomoni 5, bitta tomoni yildiz ostida 52. Yildiz ostida 52 qo'rqitmasin. Chiroyli qatnashib ketadi ichkarida. Chunki Geron formulasida haligi qisqa ko'paytirish formulasiga keladigan joyi bor qalbingizning ichida. Yon tomonga tushirilgan medianlar berilgan, asosi berilgan yuzini topish. Oh, teskari. Va xo'p. Demak, bu masala tushunadi, oxiriga yetkazib qo'ymadim. 3 ta tomoni ma'lum bo'lgandan keyin Geron formulasi javob beradi. Geronga yuklab qo'yamiz. Yangi masala quyidagicha. Nima? Так. BD 9. AY boyagi masala emasmi? 12 bilan 9 boyagi ham bor va AB ham bor. AB nechchi? Nima bo'lish kerak? Nima topish kerak? Ha, uchburchakning yuzi nimaga teng? Tushundim. Demak, ikkita yon tomoniga tushirilgan medianalari berilgan uzunligi va asos uzunligi berilgan bo'lsa, uchburchakning yuzini toping, ha? Vaqt bo'lyaptimi? Yozyapti? To'xtatib olmaymiz, odamni qo'rqitmang. Xo'p, medianlar kesishgan nuqtasi O.
Hop. Gap shundaki, mana bu demak uchburchakni, mana bu uchburchakni yuzasi, katta uchburchakni yuzasini 3 dan 1 ga teng. Boya 2 marta solishadi bu. Chunki men yarimta o'tkazib olsam 2 ga bo'linadi 6 bo'lib, 6 dan 1 bo'ladi. Demak, mana bu kesmani uzunligi, mana bu kesmani uzunligi deyarli bor uchun, chunki medianlar bor. Mana burchak topa olsam masala hal ekanda aslida. Va buni bemalol topa olaman, chunki hammasi bu necha aymi? 12 bo'lsa, bu nima deysiz? Ha, geronga qo'ysa to'g'ri, to'g'ri chiqar ekan. U ham to'g'ri. Demak, bu hammasi 12, bu 2 ta hissa, bu 1 hissa. Demak, 3 dan 2 qismi, 3 dan 2 qismi bo'lsa bu 8, to'g'rimi? Mana bu 8, bu 4. Bu 3 dan 2 qismi bo'lsa bu 6 ga 3 bo'ladi. Demak, mana 10. A, bo'ldi. 6 8 10 bo'lsa bu 90 ekan hatto, aka. Chunki hammasidan 2 chiqib ketsa bu 3 4 5 ga kelar ekan. Endi o'sha burchakni topish ham mumkin edi, lekin topmasak, zohirda ko'rsatganidek, masalan 8 6 10 bo'lsa, geronga havola qilib qo'yaveramiz. O'sha tomoni bo'lsa, uch burchak yuzini topishni. Lekin xususan bu 6 8 10 bu to'g'ri burchakning uch burchakning tomonlari, demak bu 90 gradus. Unda geronsiz osonroq qilar ekanmiz. Demak S A O B, ya'ni keskin nuqta A bo'ladigan bo'lsa, u 1 taqsim 2 ko'paygan 8 kara 6. 24. O'sha masalani o'zida ham qaytib keldi. Demak, butun uch burchakning yuzi shu 24 ni 3 barobari, ya'ni 72 ga. Masalan, kechroq boshla 72 ga teng. Hali bor, yana bitta misol ishlaymiz. O'xshashlikka ulgurmaymiz degandim, baribir ulgurmas ekanmiz, lekin ko'proq misol ishladik. Mana bu misol haqida Zohid aka bir aliga berdi. Boshqacharoq ham ishlasa bo'ladi dedi. Biz ham aytib o'tdik, ya'ni buni geronga havola qildik. Geronsiz ham ishlash mumkin dedik, lekin ikkinchi usulni aytmadik. Boshqa usullar ham bor. Zohid aka aytishi bo'yicha kimga bu usul yoqadi yo'q? Odatda davom ettirish masalalari bordi. Ya'ni mana buni yana o'shanda xuddi shunday davom ettiramiz. Ya'ni 2 qo'yamiz, kesma, to'g'rimi? Keyin mana buni mana bu 2 bo'ladigan bo'lsa, demak xuddi shuni 2 kesma. Ya'ni shu to'g'risizlikning davomidan, davomidan olamiz. Mana 2 to'xtaydi. Keyin mana buni tutashtirib olamiz. Tutashtirib olsak, bu ham 3 chiqadi. Nega? Gap shundaki, mana bu tomon bu tomonga teng. Bu 2 bu unga teng. Vertikal burchaklar teng. Tomon burchak tomon alomatiga ko'ra, demak bu uch burchaklar teng bo'lsa, bu 3 3 bo'ladi, to'g'rimi? 3 3. Endi mana bu tomon 4 ga teng, bu tomon 3 ga teng, mana bu tomon 5 ga teng. Endi biz chizmamiz sarg'alatiroq, lekin bu 90 gradus. 3 4 5 misr uch burchagi. Ya'ni ikkinchi tomoni mana bu go'yoki mediana bo'lib xizmat qilyapti, to'g'rimi? Mana 2 ga teng bo'lyaptimi? Demak bu yuza bilan bu yuza teng. Va bu ham o'zasini teng boshqa tomondan bunaqasiga qarasak, unaqasiga ham bunaqasiga. Demak, go'yoki mana bu yuzi bu yerda bor. Demak, mana bu uch burchakning yuzi mana bu uch burchakning yuziga teng bo'lishi kerak. Bu esa to'g'ri burchakka uch burchakka to'g'ri, bu 4, bu 3, bu 5, to'g'ri. Endi sal chizmamiz xunuk bo'lgandir. Bu 4 3 bo'lsa, ko'paytmas 12 yarim 6. Hozir buni ham chiqarsak oxiri shunday chiqish kerak. Qanaqa masala? Так. Demak, Zohid aka misol topib turgan uchun men doskani o'chirib turaman. Xullas, biz ba'zi bir misollardan yechilishini, balki qiyinroq usulni berib yuborgan bo'lishimiz mumkin. Soddaroq usullarni albatta o'ylab topsa bo'ladi. Lekin bu nima demoqchimiz? Ya'ni ishlata biladigan formulamizga yoki ishlata biladigan misolimizga kelib qolsa, o'sha misolga havola qilib qo'yaramiz. Shu misol orqali chiqadi. Boshqacha misolni, boshqacha yechimini alohida mustaqil topishlik har bir o'quvchining o'zini vazifasi hisoblanadi. Xo'p, nima masala? Ixtiyoriy uch burchakmi? Так, demak. Masalan, mana bu uch burchak. Aha. Ha, demak, mana bu tomon, demak, agar biz shu uzunlikni xuddi shunday boyagi aliga hozirgi masalamizni davom ettirsak, hozir. Demak, buni bunga tengligini bilamiz, to'g'rimi? Mana bu yerga keldi. Xo'p, keyin bu buyoqqa davom etadi. Hozir. To'g'ri bo'ldimi? Mana shu to'xtaydi. Xo'p, bu pastga. Tak, qishroq qoldi. O'tib ketmadim uzoqdagi balandlik, anaqa uzunlik. Mana shunday. Hozir. Demak, mana bu ABC uch burchak bor edi. A davom etdi, demak A shtrixga keldi. B davom etdi, B shtrixga keldi. To'xtang, to'xtang, B emas bu.
Ana C bo'lsa C strix bo'lsin bu? Yo'q, A strix. A strix, xo'p. Bu C strix, ha, to'g'ri, to'g'ri. Farqi yo'q aslida qanaqa aloqa qilishlikni. Bu B ni davom bo'lgani uchun B strix bo'lsin, ha? Endi bularni tutashtirsak, yana uch burchak xosa bo'ladi, tabiiyki. Oh, uzr. Aylanib o'taman deyapti mana. Ana, mana bitta A bor. Xo'p, deylik, S uchburchak A'strix, B'strix, C'strixning yuzi berilgan, bu ma'lum, xullas ma'lum. Bo'lsa, mana bu ichidagisi yoki aksincha, menimcha, yoki aksincha, ichidagisi berilgan bo'lsa kattasini toping yoki kattasi berilgan bo'lsa ichidagini toping. Xo'p. Hop hop hop. Demak, bizda nima qo'limizda bor? Mana bu uchburchaklarimiz nima anaqasi bor, karomati bor. Agar mabodo mana bu B bilan A'ni tutashtirsak nima bo'ladi, ha? Ne qilib qilaylik? Ya'niki mana bu A'strix C, C'strix uchburchakni qarasak, mana bu A'strix B ni qarasak, mana bu bilan bu teng bo'lganligi uchun demak, mana bu ikkalasi bu mediana bo'ladi, to'g'rimi? Bu mediana bo'lganligi uchun mana bu ikkita uchburchakning yuzalari teng. To'g'rimi? Demak, kelinglar shuni C deb qo'yaylik. Yoki x deylik, fark yo'q. Yuzani x desak ham ishlar qilmaydi. X bu ham x, to'g'rimi? Xo'p. Xuddi shuningdek, xuddi shuningdek qaysini tutashtira olaman men? Mana bitta chiqara olamanmi? B'strix bilan C'ni tutashtira olaman. Bu tutashtirsam, demak B'strix C mana bu uchburchak uchun mediana bo'ladi, chunki mana ikkita tomon tengki bo'lyapti, to'g'rimi? Demak, bular y'liklar, chunki bular x degan hal bilmay, x ni x emasini bilmayman. Bu yuza y'ga teng, bu ham y'ga teng. Xuddi shuningdek, qayerni tutashtiramaydi? Mana bu mana bu yerda, to'g'rimi? Sal g'alatiroq chiqar ekanda men chizmamni. Mana bu yerda tutashadi. C' bilan A'ni tutashtirdim. Bu B' B C' uchburchak uchun mediana bo'ladi. Mana bu ikki teng bo'lyapti, to'g'rimi? Demak bu Z bu ham Z ga teng. Shunaqami? Xo'p. Boshqa tomondan mana buni qanaqa bog'laymiz endi? Endi mana buni ham qarasak, A A'strix B ni, u holda A A'strix B ni qarasak, mana bu B bilan C, demak mana bu tomon tengki bo'ladi. Demak bu mediana, mediana bo'lgani uchun bu X bo'lsa, demak bu yoq ham X ga teng. Xo'p. Xuddi shu gap. Mana bu uchburchakni qaraylik. B'strix B C ni qarasak, bu mediana, chunki mana bu tengki bo'lyapti. Demak bu X bo'lsa, bu ham X bo'lishi kerak, to'g'rimi aslida? Demak bu x ekan. Bu x bo'lsa, demak mana x bo'ladi. Xuddi shu gap, bular ham aslida x chiqadi. Go'yoki mana ularning hammasi yuzasi bir xil ekan. Bitta, xullas bu yoqda 2 ta, bu yoqda 2 ta, bu yoqda 2 ta. Mana bu bilan 7 ta, to'g'rimi? 7 ta x bu katta uchburchak yuzi. Nima? Uchburchak A'strix B'strix C'strix. Bitta x esa kichkina ichidagi uchburchakning yuzi. Bo'ldi. Demak, buni biladigan bo'lsam, buni biladigan bo'lsam, buni bilishim kerak. Nega? Chunki bu ikkalasini bir-biriga bo'lib olish orqali men katta uchburchakning yuzi barobar 7 kichkina uchburchakning yuzi degan xulosaga kelamiz. Buni bilsak, 7 ga ko'paytirib kattasini, kattasini bilsak 7 ga bo'lib kichkinasini topishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Bisektrisa, amalki bitta misol ishlamadi-ku? Demak, bisektrisani topishga doir bitta misol ishlaymizda, keyingi darsga o'xshashlik, uchburchaklarning o'xshashligi bisektrisani xossalarini qoldiramiz. Yaxshi, qanaqa misol? To'xtang. O'tmasmi? Xo'p. Burchak 120 mi? To'xtang. Tomonlar qancha? Farqi yo'qmi? Bu masalan 7, buni 10 deb olsam bo'ladimi? Xo'p. Nima qilish kerak? Ha, mana buni bisektrisasini topish kerak-a. Demak, bisektrisa. Demak, bu A B C D. Demak, burchak A C D teng bo'ladi burchak B C D ga. Ya'ni bisektrisa ekanligini ko'rsatishlik uchun, ya'ni 60 60 qilib beradi. C'dan topish kerak, to'g'ri. C'dan topish kerak, shuni so'rayapti. Xo'p. Demak, katta uchburchakning yuzi ma'lum. Nega?
o'z kerak mi yo'qmi bilmayman. Xayolimga kelgan birinchi narsa shu. Ikkita tomon va orasidagi burchak bo'lsa, meni xayolimga assotsiatsiya keladiki, uch burchak yuzini topish mumkin. Kerak mi yo'qmi bilmayman. Xo'p. Keyin nima qilsak bo'ladi? Yo'q, kerak ekan haqiqatan. Chunki basic tirsdan o'zimizga x deb olsak, mana bu kichkina uch burchakni yuzini ikkita tomon orasidagi burchak orqali yozaman. Bunikini ham yozaman. Katta uch burchak, ikkita uch burchakning yuzalaridan ikkita uch burchakdan tashkil topgan uchun yuzalar uchun ham yig'indi formulasi o'rinli bo'ladi. Demak, uch burchak S uch burchak ABC. ABC barobar 1 taqsim 2 7 ko'paygan 10 ko'paygan kosinus nima kosinus? Sinus 120 gradus. Hop. Hisoblab o'tirmayman hozircha. Uch burchak ACD. Bu ham xuddi shunday 1 taqsim 2 7 ko'paygan keling bisektrisdan uzunligi x bo'lsin. X sinus 60. Bisektrisa bo'lgani uchun 120 gradusni teng 2 ga bo'lib berdi. Keyingi uchburchagimiz uchburchak BCD. Buni tomonlari demak 10, x orasidagi burchak 60. 10, x sinus 60. Bo'ldi. Mana bu ikkita yuza qo'shilsa bu yuzani beradi. Chunki bu ikkita uchburchakni bir-biriga yopishtirsa katta uchburchak chiqib kelyapti. Xo'p. Demak quyidagicha narsa o'rinli ekan. Buni hisoblab qo'yaylik oxirigacha. Demak 1 taqsim 2 ko'paygan 70 120 gradus sinus izosi 3 taqsim 2 mi? İzosi 3 taqsim 2. Xo'p. Bu esa 1 taqsim 2 7 x ko'paygan 1 taqsim 2. İzosi 3 taqsim 2 60 gradusda. Xo'p, bu esa 1 taqsim 2 10 x izosi 3 taqsim 2. Xo'p, bu ikkalasini qo'shib oladigan bo'lsam, menda 17 x taqsim 2 ko'paygan izosi 3 taqsim 2. Atayin ko'paytirmayapman, chunki qisqarib ketadigan joyi bor. Bu mana unga teng bo'lishi kerak. Bu nima? 70 gradus. 70 taqsim 2 ko'paygan izosi 3 taqsim 2. İzosi 3 taqsim 2 lar ketadi, 2 lar ketadi. Demak x'imiz 70 bo'lingan 17 ga teng ekan. Agar to'g'ri hisoblagan bo'lsak. Demak, mana shunday ikkita tomoni va ular orasidagi burchagi berilgan bo'lsa, shu burchakdan tushirilgan basic tirsasi uzunligini bemalol hisoblash mumkin ekan. Keyinchalik biz buni formula sifatida boshqacharoq ko'rinishda ham berishga harakat qilamiz. Albatta, bular hammasi keyingi darsga mo'ljallanadigan misollar. Yana bor misolingiz? Ha, bugun Zohid aka boshqacha formada. O'zi rostdan ham doskaga chiqib misol ishlaydigan formada. Xo'p. Ha, bir ko'ramiz, jar chiqsa chiqadi, chiqmasa uzr so'raymiz. Burchak medianlarini o'rtalaridan Obbo. Zo'r misol ekan. Chizishni o'ylayapman endi-ku. Kattaroq chizaveray. Xo'p. ABC. Demak, tomonlarning o'rtalarini olay, mediana chiqarishlik uchun. Xo'p, medianasi bor, hamma medianasi bor-a? Chizish kerak. Medianlar bir nuqtada kesishini bilaman. Demak, sabiroqda ekan-da. Endi bularning ham o'rtalari kerak-a? Masalan, buning o'rtasi bu yoqda bo'ladi. Tabiiyki, buniki ham bu yoqda bo'ladi. Buni ham beroqda bo'ladi. Nimaga? Chunki bu 2 1 nisbatida bo'lgani uchun o'rtasi sal teparoqda bo'ladi, xo'p? Aha. Ho. Demak, anaqa qilib olay, yozib olay hammasini. Xo'p, D Y F. Xo'p, mana bularni, demak, A'shtrix, B'shtrix, C'shtrix deyilgan. Demak, bizda nima bor? Mana bu mediana ekanligi bor. Buni yozib o'tiraman, hozir chizmada ko'rinadi. Endi lekin ikkinchi tomoni S S shtrix bu teng S shtrix F ga, to'g'rimi? A A shtrix teng A shtrix D ga. B B shtrix, ya'ni medianlar o'rtasini olayotganligini biz ko'rsatib qo'yishim kerak edi. B shtrix Y ga. Bo'lsa, demak, uch burchak ABC ni yuzasini uch burchak o'rtadagi A'shtrix B'shtrixga nisbatan toping. Boyagidek formula chiqaringlar demoqchisiz-da, to'g'rimi? Nimaga teng deb so'rayapti. Yaxshi misol. Hop, nima qilsak bo'ladi? Yaxshi misol. Zohid aka bugun boshqacha formula dedim-ku. Kelinglar, menimcha-chi, mana shu kesishgan nuqtasini ham bitta harf bilan belgilamasam buzilib qoladi ishim. O. Kesishgan nuqtasi O bo'lsin. Nimaga kerak u desa, endi qaranglarda. Anovi nima edi?
medianlar bir noktada kesişadi ve kesiş noktasidan 2 u 1 nisbatda bo'linadi, to'g'rimi? Demak, boshqacha aytganda CO ning nisbati OF ga bu 2 ga teng, to'g'rimi? Bu bu yoqqa teng bo'ladigan bo'lsa, mana buni ham nisbatini olsam bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni ki CO ning nisbati C'O ga qolganlar ham xuddi shuni topiladi. Shuni topmoqchiman. Bu nima bo'ladi shu? Tak. CO mana bu tomon qolganiga teng, to'g'rimi? Qolganiga teng. Demak, OF ning ikkitasimi bu? Qanaqa qilib qilamiz buni? Bu bunga teng. Bu yog'i 2 barobar katta. Nechi bo'lyapti shunda? Mana x u 2x bo'lyapti. Keyin bunisi 3x taqsim 2 bo'lyapti, to'g'rimi? 3x taqsim 2. Bu 3x taqsim 2. Demak, bunisi x taqsim 2. Demak, 3 barobar katta bo'lar ekan-da. 3 barobar katta ekan. Ha, endi o'sha nisbatdan topiladi. Endi bu birdan to'xtab qolganimizga ikkilanmanglar. Sababi bu 2 ta x, bu 1 ta x. Demak, 2x bilan 1 ta x 3x bo'lsa, mana bu yarimi 1,5 x 1,5 x. Demak, bu yarim x. 1,5 ni yarimga bo'lsak 3 chiqadi. Xuddi shu gap qolganlar uchun ham o'rinli. Demak, qolganlar uchun ham o'rinli. Mana bu menga kerak emas. Demak, bu bor. Xuddi shuningdek, nimani? A ni A O ni nisbati A'O ga, bu ham 3 ga teng. Xuddi shuningdek, B O ning nisbati B'O ga, bu 3 ga teng. Nega bunaqa qilding deyishingiz mumkin. Hozir haligi formula yozmoqchiman yuzaga. Gap shundaki, mana bu uchburchakning yuzasi, ya'ni mana bu uchburchakning yuzasi. Yuzasi bilan mana bu uchburchakning yuzasini nisbatini yoki bir-biriga bog'lamoqchiman. Qanaqa bo'ladi? Yoki to'g'ridan to'g'ri amal qilsak bo'ladi. Aslında bu demak o'rtalarini tutashtirganligi uchun monogonda mana bu paralelligi tushunarli. Xullas bu ham aslida mediana bo'ladi. Mediana bo'lsa mana bu uchburchaklar yuzlari hammasi bir-biriga teng aslida. Bunaqa ham desa bo'ladi. Endi mana bu uchburchakni qaranglar. Uchburchak C' O B'. Hop, buning yuzasi qanaqa bo'ladi? 1 taqsim 2 1 taqsim 2 C'O ko'paygan B'O sinus sob. Sob. Chunki sob bilan C'O'B' bir xilda. To'g'rimi? Xuddi shuningdek uchburchak sobni o'zi. Bu nima? 1 taqsim 2 CO BO sob, to'g'rimi? Demak, bular nisbati ma'lum ekan-da menga, to'g'rimi? Chunki mana burchaklar bir xil bo'lsa, bo'lib oladigan bo'lsak, buni bunga bo'ladigan bo'lsak 1 taqsim 3, buni bunga bo'lsak 1 taqsim 3, 1 taqsim 9. Demak, bundan xulosa qilib ayta olamizki, uchburchak sob, ya'ni CO bu uchburchakning yuzi, uchburchak C'O B'ning yuzidan 9 marta katta ekan, to'g'rimi? Bular ham xuddi shu gap. Demak, 9 marta katta bo'ladi. Xo'p. Shundan foydalanib, demak, quyidagi narsani yozishga harakat qilamiz. O'chiramiz. Demak, nima bo'ldi? 9 marta katta bo'ldimi? Xo'p. Demak, boshqacha aytganda u 9 qolganlari deyarli shart emas aslida bizga, chunki bizga asosiy mana bu narsada. Chunki bu mana mediana bo'lganligi uchun, bu ham aslida kichkina uchun mediana, uni aytib o'tdik. Demak, buni 3 tasi, to'g'rimi? Demak, ABC bo'lingan A'strix B'strix C'strix. ABC degani o'zi COB uchburchak yuzini 3 tasi. Demak, 3 ta sob. Mana bu ichkarisidagi esa xuddi shu gap. 3 ta C'strix A'strix B'strix keting. Bu nisbat 9 ga teng, 3 ta qisqarib ketadi, demak 9 mi? 9. Endi bitta muammo tug'ilishi mumkin. Nega bu ham? Masalan, buniki tushunarli. Masalan, mana bu medianlar kesishgan nuqtasi bo'lgani uchun bu 3 barobar edi. Nimaga mana bu ham? Bu uchburchakning 3 dan 1. Chunki aslida mana bu ham mediana bo'ladi bular uchun. Nega shunaqa? Nega shunaqa deyilsa, biz endi buni anaqa o'xshashlikka saralarga taqalib qolar ekanmiz-da. Mana shu joy saralga ekan. Mayli, keyingi darsda balki tushunib ketilar, lekin
Biz hozircha va'da beramiz, ular haqiqatan ham mediana bo'ladi. Balki davom ettirib chizsa bo'lar edi, lekin bu yerda chizish sal bo'yalib boshqacha bo'lib ketib qoladi. Lekin har holda mana shunday texnikamiz o'rinli bo'lar ekan. Demak, katta uchburchak yuzi ichidagi kichkina uchburchak yuzidan 9 marta katta bo'ladi har qanday holatda. Bo'ladi. Demak, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz, masalalarimiz vaqt aka tomonidan mo'ljallangan. Mana shulardan iborat edi. Umid qilamizki, bugun ko'pchilik uchun foydali bo'ldi. Keyingi darsda uchburchaklarning o'xshashligi va basic tirsan xossalariga bag'ishlaymiz. Bir menimcha shu bilan uchburchak tugatsak kerak-a. Vaqtincha tugatib turamiz. Hozircha sog' bo'linglar. Keyingi darsgacha. Xayr.